Assalomu alaykum qadrli obunachilar, sizlarga o'zi bugun nasib bo'lsa bitta bomba kvartirani ko'rsatmoqchiman. Narxi ham o'zi bomba bo'lib turibdi, lekin Buxorodagi yagona kvartira 5 xonalik 156 metr kvadratdan iborat. Orqamda turgan yangi qurilgan 4 etajlik kirpichli domda joylashgan. Bu yerni remeze deyiladi. Butun orqamda remeze bor. Bu yerga masjid, maktab, bog'cha barchasi yaqin. O'zi videoni boshlaymiz. Do'stlar, mana domni ko'rib turibsizlar. Domni pastida shunday podvalda o'zini marketi bor, mini market, bahor marketi. Mana podyezi. Ana derazalar ikkitasi rishotka qilingan, barcha derazalar o'zi rishotka qilingan, bu oldin derazalari. Mana podyez. Hozir kiramiz. Birinchi kvartiraning o'zini ko'rsataman sizlarga. Tudetski 4 ta zamoklik eshik o'rnatilgan. Kvartiramiz to'liq yevro remont. Mana koridori. Barcha jihozlari bilan birga. Mana kiraverishda chiroyli qilib shkaf qo'yilgan, kiyim-kechaklarni, botinkalarni qo'yishga. O'ng qo'lda birinchi eshigi oshxonasi juda ham chiroyli qilingan. Xolodilnigi yuviladigan aboylar originaldan qilingan. 3.30 balandligi kvartiramizni. Kvartirani narxiga qiziqayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Eshiklar original eshiklar o'rnatilgan. Batave tizimi individual, ya'ni o'zingiz xohlagan vaqt o'chirib yoqishingiz mumkin. Akfa derazalar qilingan barcha joyida. Mana o'sha isitish tizimi o'zingiz boshqarasiz. Bu oshxonasi edi do'stlar. Mana bu yerda detskisiz joylashgan. Mebellari yangi. Hali hech kim yashamagan bu kvartirada, barcha narx jihozlari yangi qilingan, oyoq osti teopli pol qilingan, ustidan laminat qilingan. Shu yerdagi ko'rib turgan barcha jihozlaringiz bilan birga zamonaviy shkaflar o'rnatilgan. Birinchi xonasini ko'rsatdik. Kvartiramizda 3 ta sanuzel bor, podvalda ham bitta mavjud. Mana bu birinchisi sanuzel asosiysi. Oyoq osti kafel qilingan to'liq tepagacha. Bular barchasi originaldan o'rnatilgan bu yerda dushavoylar. Unitazlari, vannasi barchasi yap-yangi jihoz. Havo almashtirish tizimi. MDF eshiklari mustahkamidan o'rnatilgan. Prixoshkasi oyoq osti. Mana do'stlar, shikarni zalimiz juda ham chiroyli. Ko'rib turibsizlar, shu barcha jihozlari bilan birgalikda o'zgacha uslubda qilingan. Oyoq ostiga iranskiy qolinlar to'shalgan. Televizori. Mana bu yerda bitta xonasi tudetski uslubda qilingan. Ya'ni millichaga o'xshab ketadi. Kvartirani qo'linlari o'ziga yarashib turibdi, chiroyini ochib turibdi. Mana bu yerda televizor qo'yishga joy qilingan. Ikkinchi xonasi edi. Bu zal 3-chi xonasi. Mana bu yerda do'stlar, yana bir narsa alohida urg'u berib o'tamiz. Kamin qo'yilgan. Mana ko'rib turibmiz. Kamin o'rnatilgan bu yerga. Qishda isitishga, yana bir kvartiraga o'zgacha bezak beradi. Pardalari original. Do'stlar, mana bu o'rtadagi mebellarimiz yong'oq daraxtidan qilingan ekan. Yog'ochlar yong'oq daraxtiniki. Mana bular ham xuddi shunday. Konditsioner original shivaki konditsioner o'rnatilgan. Yana bitta zal do'stlar. Yevropacha uslubda qilingan. Batareyasi bor, oyoq osti teopli pol. Va nihoyat do'stlar, spalnisi juda ham katta spalni qilingan.
mebellarini ko'rib turdingiz. Вообще shikarni Buxorodagi nomer 1 kvartira desak ham bo'ladi. Mana bu yerda yana bitta sanuzel. Spalni uchun alohida. Kondisioner o'rnatilgan. Hali boshda aytib o'tganimizdek, barcha derazalari rishotka qilingan. Mana kirib bo'ldik do'stlar, kvartiradan o'zini o'zi podval qismiga o'tamiz. Podvalni ko'rsa tomon do'stlar. Mana podvali. Podvalda ovqat qilishga sharoit bor. O'tirib choy ichishga stol suv qilingan. Podvalda ham alohida tepli pol o'tkazilgan. Balandligi 3 metr podvalni. To'liq ta'mirdan chiqqan. Podvalda ham alohida mana 3-chi sanuzel kvartirani. Kafel qilingan. Bu yerni yotoqxona qilib taxlasa bo'ladi. Yana bitta. Shu do'stlar, narxiga kelsak, mana nihoyat narxini aytishim mumkin. Narxi 95 ming dollar kami bor deyaptilar. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun shu ekranda yozilgan raqamlarga murojaat qilasiz. Buxorodagi nomer 1 kvartira do'stlar. Bizga ham nasib qilsin deganlar, bitta-bitta like bosishni unutmaymiz.